Assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim. Zebin Sahmetovaman, psixiatr, psixoterapevtman, Psixomet klinikasining rahbariman va bugun sizlardan kelgan quyidagi savolga javob bermoqchiman. Zebin sopa, men bugun uxlamadim, qo'rqib chiqdim. Qo'rqishimning sababi shunda bo'ldiki, mening qizim hojatxonada qusayotganligini bilib qoldim. O'zi anchadan beri ovqat ye, ovqat ye desa yegim kelmayapti, yo maktabga shoshayapman, yo semirib ketyapman, mani semirtirib nima qilasiz degan savollarni berayotgan edi. Buni shoshib tushdi. Qizimni ovqat yegandan keyin ham qusishi, borib o'sha yegan narsasini tashab kelishini bilib qolganim oshib tushdi. Zemin sababi kasallikmi? Og'irlashib ketmaydimi? Mening qizim jinni kasal bo'lib qolmaydimi? Hurmatli suhbatdoshim. Meni bir juda ko'p murojaatlar ichida bitta so'z ajablantiradi. Jinni kasal bo'lib qolmaydim. Yo'q. Bunaqa gap gapirmang. Inson shamollaydi. Gripp bo'ladi, tumov bo'ladi, bosh og'riydi. Hech narsa qilmaydi, o'tib ketadi. Xuddi shunaqa fikrlar ham ba'zan shamollaydi. Gripp bo'ladi, o'tib ketadi. Hammasi joyiga tushadi, qachonki mutaxassis davolasa. Endi o'smirlarda nerv anoreksiyasi degan bir holat bor. Ya'ni nerv anoreksiyasi degani o'sha o'smir stresslardan keyin dunyoda o'zini kattalar qatorida o'rin topayotgan paytda o'zini g'alati sezishni boshlaydi va go'yoki bu inson o'zini semiz his qiladi. Go'yoki bu inson yeyotgan ovqatini ko'p his qiladi. Go'yoki bu inson burnini g'alati katta kichkina oyoqlarini uzun bir sunaqa his qilishni boshlaydi. Va shuni oqibatida endi men ozishim kerak. Men semizman. Men bir sunaqayman. Men o'zimni boshqalar qatori his qilmayapman degan azobli, endi azobli fikrlar bilan yashashni boshlaydi o'smir. Nafaqat o'smirlarda, kattalarda ham bo'ladi, lekin bugun o'smir haqida gaplashamiz. Savol o'smir haqida bo'lganligi uchun o'smir haqida gaplashamiz. Endi o'sha qizaloqni hayotini surishtirsam, 12 yoshgacha juda ham ashaddiy onasi urganligini, shu qizdan juda ham katta natija talab qilib maktabda birinchi oltin medal, qizil diplom ekanligini va bu qizaloqni hayotda uni tushunadigan do'sti yo'q ekanligini tushunib yetdim. Nerv anoreksiyasi ovqatlanish tizimidagi buzilish degan kasalliklar turiga kirib, nerv anoreksiyasini umuman расстройство пищевого поведения deymiz. Ovqatlanish xulq-atvori buzilishini uchta turini sizlarga aytib o'tmoqchiman. Nerv anoreksiyasi nima qilib bo'lsa ham ozish, undan keyin bulimiya, bu ko'p ovqat yeyish, ovqat yemasa tura olmaslik va kompulsiv ovqat yeyishni ko'pligi. Ya'ni miyada ovqat yeyish shu ovqat yemasa bir narsa bo'lib qoladigandek yomon fikrlar bo'lib, o'sha yomon fikrlarni yo'qotish uchun kompulsiya, ya'ni ovqat yeyish uchta turini sizlarga aytib o'tdim. Endi nerv anoreksiyasini bir necha nima simptomlari bor, o'sha simptomlarni sizlarga sanab beraman.
Nerv anoreksiyasiga uchragan inson ko'pincha bu o'smir o'zini juda ham semiz, juda ham xunuk, hech kimga yoqmaydigan, o'ziga ham yoqmaydigan his qiladi. Buni qanday ko'rish mumkin? Onaga qaramaydi, soch taramaydi, onaga qarab soch taramaydi. O'zini birovlardan yashiradi. Ota-onalar agar farzandini oynaga qaramayotganligini his qilishsa, uni ovqatlanishiga ham e'tibor berishini so'rayman. Undan keyingi fikr o'sha o'zini hech kimga kerak emas de, dunyoga kerak emas de, yo'q bo'lib ketsam mayli-ku degandek suitsidal fikrlar bo'lishi mumkin. Har bitta yegan ovqatining kaloriyasini tekshirib, kam ko'pligini tekshirib, ichida nima borligini tekshirib, keyin u agar ko'p yeb qo'ydim degan fikr kelsa yoki klizma, ya'ni ichni yurishtiradigan dori ichib olish, ozdiradigan dori ichib olish yoki qusib kelish. Uxlash paytida ham o'zini semiz sezadi, uyg'ongan paytida ham o'zini sezadi. Taroziga tortilaveradi, tortilaveradi, o'lchaveradi, qo'lini kengligini, bo'yini, kiyimlarini kiyganda osildimi, nima ko'tarib ketmadimi, chinashlashib ketmadimi, dieta qilishni boshlaydi. Juda ham ovqatga o'zini siqib tashlaydi. Kaloriyasi baland ovqatlar yemaydi. Masalan, uyga kelish kerak bo'lsa, uzoq yo'ldan yurib kelishadi. Go'yoki uzoq yo'ldan yurib kelsa, kaloriya ketadi deb o'ylaydi. Va endi qiz bolada o'sha hayz kelgan bo'lsa, hayz to'xtab qoladi. Ayol kishida ham, qiz bolada ham hayz kelib yurgan bo'lsa, hayz to'xtaydi. Ovqatga bog'liq qanday bir rituallar paydo bo'ladi. Masalan, men birinchi salat yeyman, undan oldin suv ichaman. Men uzoq chaynashim kerak yoki men bu bilan ma'mun qo'shmasligim kerak, orasida ma'muni yeyishim kerak. Mana mana shunaqa kompulsiyalar, ya'ni rituallar, ya'ni semirmaslik uchun ishlab chiqarilgan metodlar paydo bo'ladi. Atrofdagilar sen ozg'insan desa ham men semizman-ku deyuradi. Demak, ovqatlanish xulq-atvori buzilishidagi o'sha nerv anoreksiyasi asosan o'smirlarda bo'lib, o'smirlarni hayoti davomidagi oiladagi nevrozlari, qo'rquvlari, xotirlari, talablari, atrofdagilarni tayziqlari sabab bo'lishi mumkin, ammo har doim ham bu sabablarni topa olmaymiz. Ba'zan hamma taraflama bejirim, go'zal o'sha oilalarda hamma narsa yetarli bo'lgan oilalarda ham ularning farzandlarida ham nerv anoreksiyasi o'smirlarda bo'lishi mumkin. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Avvalambor siz o'sha farzandingizni mutaxassisga olib borishdan oldin u bilan do'stona suhbat quring. O'zingiz hayotingizni aytib bering. O'zingizni hayotingizda bo'lib o'tgan o'zingizga bog'liq bo'lgan fikrlaringizni aytib bering, o'rtoqlaringizni aytib bering, ya'ni farzandingiz sizni sizga ishonchi ortsinki, siz farzandingizni shu holatni tushunyapsiz. Kim qo'yibdi senga yozishni? Jinni bo'lib qolganmisan? Meni kuydirasanmi? Nimaga bunaqa ish qilasan? Meni to'kib ado qilding-ku? Men qo'rqib ketyapman-ku? Deb farzandni vijdoniga uni haligi ota-ona oldidagi qilayotgan aybiga
urg'u bermang. Chunki suitsidal fikrlar bor. Suitsidal fikrlar o'ziga joniga qasd qilish tarafiga yurib ketmasligi kerak. Farzandingizni hurmat bilan, izzat bilan mashg'ulotdan chiqishga chiroyli motivatsiya berib, unday va bu ishni o'zingiz qilmang. Endi shifokorga kelishingiz kerak. Qaysi shifokor? Avval farzandingizni o'sha psixoterapevtga olib borishga harakat qilingki, psixoterapevt suhbat orqali farzandingizni ichki dunyosidagi o'sha o'zini o'zidan nafratlanish, hayotidan nafratlanish, undan talab qilinayotgan og'irliklardan nafratlanish yoki unga qo'yilgan qilolmaysan, qilolmaysan, ichkimsan, noshusan degan nima deydi, ustidan kulishlardan nafratlanishini yo'qotishimiz kerak. Bu birinchi o'rinda farzandni tushunishdan boshlanadi. Uzoq vaqt yo'q qilmang. Sizda farzandlaringizda, qo'shnilaringizda, farzandida, maktabingizda, o'quvchilar, o'qituvchilar orasida shunaqa holat ro'y berayotgan bo'lsa, zudlik bilan bizga murojaat qiling. 90lik 944 4612 Telegram, WhatsApp, Instagram, Facebook, YouTube sahifalarida hamda doktor zeminson.uz saytida bizni topib olishingiz, kuzatishingiz mumkin. Farzandingizni kamoli sizni halovatingiz. Bizga murojaat qiling.